Mən Harvard Universitetində IT Management Essentials degan proqrammasi bor. O'sha proqrammasini mən tugatdim. Kursimni oldida proqrammani yozib, menga ko'rsatdi. Mana endi sen qilgin dedi. Mən uni qaytarib ko'rdim. Bir paytda mani hayotim qanaqada o'zgarib ketgandek bo'ldi. Har shanba, yakshanba bo'layotgan laboratoriya men haftalar emas, men kunlab, balki soatlab kutadigan bo'ldi. Jon Toshmatov men sizga $50 emas, $60, men sizga $100 soatiga beraman dedi. Unda endi hayajondaman, nimaga tushunmayapman bu odamni deyapman-da. Shuni o'ylash mumkin, Amerika borsangiz, hozir hayotingiz hamma muammolaringiz o'zidan-o'zi yechilib ketadi. Bo'ldi, shu mashina olasiz, uy olasiz. No, unaqa emas. Kechqurunlari borib fermaga borib, kelgusi mol soqqan paytlarim ham bo'lgan. Restoranlarga kirib ishlagan paytlarim ham bo'lgan. Yo'lning o'rtasida qor 1 metr, 2 metr bo'lib ketgan, mashina buzilib qolgan. Odam o'tmaydi, mashina hech qanaqa harakat yo'q. Programma tanlash, yo'nalish tanlashdan avval siz IT fundamental ilmlarini o'rganishni boshlang. Ana shu O'zbekistondan turib, Amerika, Avstraliya, Angliyalar bilan ishlaydigan birinchi o'rinda aloqani o'rnatishimiz kerak yaxshi. IT bu kompetensiya, ya'ni bu raqobat degani. Mayli sen qila olmasang boshqasiga beraman deydi. Siz o'ylamang, o'tirib programma hayot shunaqa go'zal, mazaqli ishlaysiz bo'lar kerak. Yo'q, manaqa xatolarni faqat siz yashab ko'rishingiz kerak. Men Amerika Qo'shma Shtatlaridan turib, IT sohalari, IT kompaniyalar bilan ishlagan holda, ular bilan kontraktlar tuzib, u yerdan IT ishlarini O'zbekistonga olib kelmoqchiman.